Hammaga salom do'stlar. Biz hozir mana bu ko'rinishdagi dizayn qilishni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Resolution 300, ya'ni Instagram post razmeri RGB code. Right? Men barcha ishlatilgan fayllarni, ya'ni resurslarni opisiyanida qoldiraman. Sizlar ham olib ishlatishingiz mumkin. Bu dizaynni takrorlab qilasizlar degan umiddaman. Birinchi o'rinda backgroundni, ya'ni manzara, tog'larni olib olamiz. Kattalashtiramiz. Va sichqonchani o'ng tomonini bosib, flip horizontal, ya'ni bizga bunday tartib beradi rasmda. Sunsilk, ya'ni shampun olib olamiz. SMM. Buni kesib olamiz. Buning uchun biz Quick Selection tooldan foydalanamiz. Yaqinlashtirib ko'ramiz, shu ishimiz sifatli chiqishi uchun yaqinlashtirib, hammasi qilinmagan joylarda, ya'ni belgilamagan joylarda o'zimiz qo'lda belgilaymiz. Va Ctrl J tugmasini bosib, uni qirqib olamiz, ya'ni kopiya qilamiz. Shu belgilangan joyda biz, ya'ni qirqib olamiz. Tagini tashlashimiz kerak emas. Buni sal kichraytiramiz. Bir ozgina oq joylari qolgan. Buning uchun biz Ctrl bosib turib, o'sha layerimiz ustiga bir marta bosamiz va bu hammasini belgilab beradi va select bo'limidan modify contrast, ya'ni bir piksel ichkariga kirgizadi. Ctrl J yana qayerdan o'chirib tashlaymiz, kerak emas. Va ozgina shuni smooth qilamiz. Yana shu orqali select, birinchi belgi olamiz. Select, modify, smooth. Smooth 7. Ctrl J. Ishlayamiz. Va o'shanaqadan 3 ta birinchi yoniga narsa olib olamiz. Biz embedded, mana bu zaytun mevasini o'tkazamiz va buni ham qirqib olamiz. Buni qirqish uchun oson yo'lda, ya'ni hammasi nima ekan, oq ekan backgroundi, shuning uchun select, orange, oq tomonga bir marta bosamiz va okey. Bu yerda narsani o'zimiz qo'lda qilib qo'yamiz, selection tool orqali. Yana Ctrl J tugmasi orqali uni yana olamiz. O'sha adashdik. Ctrl Shift I, ya'ni inverse qilamiz.
Okey, qo'shib qo'yamiz. Kichraytirib, bunga ham kontrast berib olamiz. Select, modify, contrast. 1 piksel. Okay. Kichraytirib qo'yamiz. Birinchi mana shuni xuddi bir nima kirayotgandek qilishimiz kerak, ya'ni o'tda sal chiqish kerak. Bu uchun biz oddiy o'chirgichni olib ozgina chetdan opacitysini tushiramiz. Xuddi bir o't chiqayotgandek qilamiz shu yerda. Ozgina shiftdan o'tamiz. Biz yine oraya bekliyoruz. Bunga effekt beramiz. Bunga smart effektni urib olamiz. Birinchi level beramiz, Ctrl L. Bu tomondan 245, bu tomondan 10. Ctrl B, ya'ni balans beramiz. Red 9. Cyan dedikda -5. Yo'q, magenta ekan. Yellow beramiz ozgina -10. Okay. Saturation beramiz. Ctrl O orqali. 11. Va ozgina mana image bo'limidan range ham berib qo'yamiz. Ctrl B sal sariqroq manzaraga moslashtiramiz. Manzarani o'ziga ham ozgina effekt berib olamiz. Ctrl B. Keyin buni как будто bitta quyosh uyutgandek qilamiz. Buning uchun biz oddiy layer hosil qilamiz va brushni olamiz, sariq rangda qilamiz. Va Ctrl bilan belgilab olib, chekasiga hardness 0 qilib, shift bilan bosib chiqamiz. Bak, buni
multiplay rejimiga o'tkazamiz. Kesmasini ochib ko'ramiz. Mana bu ekran o'zgardi. Ozgina buni chekkasiga bu bersak bo'ladi. O zaytunga ham ozgina effekt qo'yamiz. Ctrl L 8 Ctrl B Tak, endi buni soya chizamiz. Soya uchun xuddi shuni bitta ko'paytirib olamiz. Tagidagini qoraga bo'yab olamiz. Color overlay. Va buni Ctrl tugmasini bosgan holatda tepasidan bosib turib pastga tushiramiz. Enter tugmasini bosamiz va buni rasterize layer qilamiz va soyga o'xshash uchun filtr bo'limidan blur Russian blur beramiz. Nolta beramiz. Va opacitini tushiramiz. Yerda va xuddi shuni mavzularga kopiya qilib o'tkazamiz. Bunisi soat shart emas va zaytun va bunisi alt orqali kopiya qilamiz. Ishlaytirib va bundan ham soy chizamiz. Yana bu yerdan bexor o'tayotgan holat. Soy bilan oson ham bo'laveradi. Boshqa soyasini ham belgilab olamiz. Chizamiz. Endi bu yoqqa bulutlar qilamiz. Bas embedded. Buni tepasiga o'rnatamiz. Va buni normal rejimda multiplay Laykdan masiga o'tkazamiz. Rejimga o'tkazamiz. Keyin Photoshop kelamiz. Buni ham birinchi hammasini tepasiga o'tkazib olamiz. Buni ham Layk rejimga o'tkazamiz.
va mana bu yerga Sunsilk deb yozamiz. Bunday tekstni olamiz. Fontni o'rgatamiz. Fontiga. Fontning semi bold turiga va hammasini katta harflarda yozamiz. Rangini buni bu tekstni xuddi mana bu tomondan kelayotgandek qilamiz. Buning uchun biz Ctrlni bosib turib, mana bu tomondan, ya'ni ikkita nimasini o'rtasidan kechaytiramiz. Buni esa pastga. Buni 3D uxlatish uchun yana bitta shuni kopiya qilamiz. Tagidagisini qoraga bo'yab olamiz. Ya qora emas, qoraga yaqin rang. Va ozgina orqaga tortib qo'yamiz. Ikkalasini birlashtiramiz va tagiga blur orqali blur beramiz. Shu yerda o'tirganda o'xshashligi uchun bunga ham soy beramiz. Soy berish uchun yana o'shani kopiya qilamiz. Ctrl J tugmasi orqali tagidagisini Ctrl bilan yopib qo'yamiz. Qoraga bo'yaymiz. Bo'lgan overlay va filtr bo'limidan ya'ni gashing blur beramiz. Super kamera. Tool. Opacity-ni tushiramiz. Va endi umumiy bunga rang beramiz. Buning uchun hammasini birlashtirib olamiz. Ctrl Alt Y. Endi tepasidan umumiy filtr beramiz. Ctrl B ya'ni balans. Cyan +9, magenta -5 va yellow -10. Ctrl U 5, saturation 5. Yana vibrance beramiz ozgina. Va dizaynimiz tayyor. Rahmat.